Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Sizinle ben Sarınoz. Bugün Türkçe'de nasıl iyi ve hızlı öğrendiğimi söyleyeceğim. Всем привет, дорогие подписчики. Сегодня я вам расскажу, как я быстро и легко выучила турецкий язык. Хамага салам алейкум, хурматли обуначиларым. Сила буламан Сарынос. Бүгін сілерге Türkçe'ні қандық қылып, тез ва осын орғанялығым хаққыда етбір мақшыма. Хоп, Türkçe'ні kitoblarsiz, grammatikalarsiz o'tirib soqotlab o'rganmaganman. 2015 yil yoz faslida Turkiyaga borganman dam olishga. Turkchani o'rganishimda birinchi navbatda ayjonim ko'p yordam berganlar, ikkinchisi televizor, uchinchisi qo'shiq, to'rtinchisi kitob. Ayjonim Turkiyaga borganimda umuman o'zbekchada gapirishmagan. Ayjonim masalan uno ber, buno ber demoqchi bo'lsa, faqat turkchada gapirganlar. Men o'shani, ha, значит, mana shu narsa shunday nomlanar ekan deb o'rganganman. Keyin o'zim yoqtirgan bir teleshow bor edi. U yerda podiumda qizlar o'zlarini kiyinganlarini ko'rsatadi, o'zlarini kiyimlarini ko'rsatib, obsujdat qiladi. O'sha teleshouni ko'rib, men juda ham yaxshi ko'rib qolganman. Chunki u yerda juda ham ko'p pozitivlar, obsujdeniyalar bo'lganligi sababli har kuni o'sha shouni ko'rar edim. Agar siz ham oz muddatda turkchani o'rganmoqchi bo'lsangiz, bitta o'zingizga qandaydir turkcha teleshou topingda faqat o'shani ko'ring. Faqat pozitivni bo'lsin. Va keyin qo'shiqlar eshitib o'rganganman, turkcha qo'shiqni eshitardim, orqasidan o'zim qaytarardim. Qur'on kitob o'qiganman, Qur'on kitobda birinchi navbatda o'zimga yaxshi ma'lumotlar olganman va talaffuzim o'zgargan, so'zlar yodlaganman. O'sha Qur'on kitobi menga juda ham katta yordam bergan. Keyin bir haftagacha yaxshi tushunmaganman, yaxshi bilmaganman, lekin bir haftadan keyin o'zim bemalol gaplashib, tushunib keta olganman. Juda ham ajoyib bo'lgan. Ko'plar aytishadi, turk tili oson, o'zbek tiliga o'xshaydi, o'sha uchun tez o'rgana oladi deb o'ylashadi, lekin yo'q, unday emas. To'g'ri bo'lishi mumkin, bitta-ikkita so'zlar to'g'ri kelishi mumkin, o'xshash, lekin ularda talaffuzi boshqacha, aksenti boshqacha, o'sha uchun qiyinchilik tug'diradi baribir. Ko'plar yillar davomida turk tilini bilolmay yurganlar ham bor. Agar siz sidqi dildan kirishib, o'sha tilni o'rganmoqchi bo'lsangiz, agar o'sha til sizga qiziqishingiz bor bo'lsa, juda ham tez o'rganishingiz mumkin. Ko'plar aytishi mumkin, qanday qilib bir haftada turk tilini o'rganish mumkin, agar talaffuzlar qiyin bo'lsa deyishi mumkin, lekin agar siz bir kun davomida kuningizni yarmini faqat shu turk tiliga qaratsa olsangiz, bu narsani juda ham tez o'rganish mumkin. Yana bir narsani aytib o'tib ketmoqchiman. Kimdir putesheva qilishni xohlasa, obязательно Turkiyaga boring. Juda ham chiroyli, atmosfera ajoyib. Mana turk tiliga o'rganishimga qiziqishim ham o'sha sabab bo'lgan. Atmosfera, o'sha shahar go'zalligi, dengiz, mana shular hammasi. Keyin turk tili gapirayotganda eshitganingizda shunaqangi chiroyli jarangliydi, talaffuziga gap yo'q. O'sha uchun bu narsalar menda juda ham katta qiziqish bo'lgan. Va oldingi oxirgi qo'ygan videoyimda rus tilini qanday qilib, kitoblarsiz, grammatikalarsiz soatlab o'tirmasdan oddiy uy sharoitida oddiy sposblar bilan tez va oson o'rganish haqidagi chiqargan videoyimga ko'p kishilar pozitivni kommentariyalar yozgan, ko'p kishilar bizga yoqdi, men ruschani o'rganishni boshladim, mana shundoq qilsa tez oson o'rganilsa bo'ladi ekan, shunga o'xshash videolar yana chiqaring deb juda ham yaxshi kommentariyalar qoldirganligi sababli men turk tilini tez va oson o'rganish haqida mana shunday bir video chiqardim. Videolarim sizlarga yoqqanidan juda ham xursandman. Agar sizlarga mana shu oddiygina sposoblar bilan sizlarga maslahatlarimni berib, nimadir ulashayotgan bo'lsam, men juda ham xursandman. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang va kommentariyalarda fikringizni yozib qoldiring. Agar sizlarga videolarim yoqayotgan bo'lsa, xuddi shunga o'xshagan darsliklar olib borishga harakat qilaman. Agar hali ham kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib, menga obuna bo'lishingizni so'rayman.
Obuna bo'lishning hech qanday qiyin joyi yo'q deb o'ylayman. O'sha uchun mani videolarim iloji boricha obuna bo'lib ko'rishingizni so'rab qolaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, o'zingizga ehtiyot qiling.